Biz Moskvaga birga safar qilganmiz. Chechenistonda Kunta Hoji nomidagi jamiya ochilgan paytida Hazrat olib ketganlar. Qulini o'qib berasiz deb olib ketganlar. Bir kunmi, ikki kun Moskvada qoldik. Keyin u yoqqa uchdik. Samolyotga yurishimizdan 2 soat, 3 soat burun vaqt bor ekan nonushtadan keyin xonalarga olib kirib ketdilar yuring deb. Bu kishi xonalarda alohida dedilar. Biz boshqa xonada edik. Sherigim u yoqqa ketdi, men taqsir bilan kirdim. O'shunda 2 soat, 3 soat xos suhbat bo'lgan. Ko'p mavzularni gapirganlar. Shunda o'zlari aytgan gaplardan bittasi, "Necha soat uxlaysiz?" dedilar menga. Ko'rdingizmi, talabalarni shunday o'zining talabasi bilan shunday shug'ullanish kerak. O'qib, o'l solmas, yo'q. Necha soat uxlaysiz? Uyqusigacha so'rab qo'yish kerak ekanda. "Necha soat uxlaysiz?" dedilar. "7 soat" dedim. "Sen ko'p" dedilar. "6 soat yetadi" dedilar. "Men talabalik paytimdan 10 da uxlab 4 da turaman" dedilar. "Mashu yetadi. Qishki kunida" dedilar, "bomdodgacha ham ancha vaqt bo'ladi. Yozgi kunida bomdoddan boshlab ishlagan bo'lasiz. 10 gacha bir kunlik ish qilasiz" deganlar. "Men shunday qilaman o'zim, shunday qilaman, yoshligimda shunday qilganman" dedilar. Shuni buzmagan ekanlar.